Yoshlarning bandligini ta'minlash, ularni bo'sh ish o'rinlariga jalb etish, xohish va istaklarini ro'yobga chiqarish bugun har qachongidan da muhim. Xo'sh, pandemiya davrida navoiylik yoshlar nima bilan band? Ularni ishga joylashtirish, kasblar o'rganishi va bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Hozirgi lavhada shu savollarga javob izlaymiz. Joriy yil boshidan Nurota tumanida 1546 nafar ishsiz yoshlar ro'yxati shakllantirilgan edi va o'tgan 7 oy davomida shundan 1171 nafarining bandligi ta'minlandi. Ayniqsa tumanda har bir yoshga 1 gektar loyihasi asosida foydalanilmay turgan yerlardan samarali foydalanishning yo'lga qo'yilganligi yaxshi natija bermoqda. Toshloq yerlarda tashkil etilgan mana bunday shaftolzor bog'larda mehnat qilib, bog'dorchilikning hadisini olgan yoshlar o'zlariga yer ajratilayotganidan xursand bo'lib, bu imkoniyatdan unumli foydalangan holda eksportbop xil mevalar yetishtirishni maqsad qilishgan. 16 ta yo'nalish bo'yicha yoshlarning bandligini ta'minlash 4 ta sektor kesimida aniqlab reja taqsimoti ishlab chiqildi. Hozirgi kunga kelib, tumanimizda ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlash borasida 88%ga bandligi ta'minlandi. Bu degani bu to'xtab qolish emas, chunki mehnat bozoriga kundan-kunga yoshlarimiz kirib kelyapti. 30 nafar yoshimizga yarim gektardan yer ajratib berildi bog'dorchilik yo'nalishida. Bundan tashqari poliz ekinlarini yetishtirish bo'yicha 7 ta hududda yoshlar bandligini ta'minlashga subsidiyalar ajratildi. Erta bahorda boshlangan xayrli tashabbus natijasida bugun yoshlar mevazor va uzumzor bog'lar barpo etmoqda. Qovun, tarvuz, loviya, karam va boshqa poliz mahsulotlarini yetishtirib, ichki bozor to'kinligini ta'minlamoqda. Bundan tashqari azaldan hunarmandchilik rivojlangan hududda bugun yoshlarning ota meros va momo meros milliy hunarlarimizni o'rganishiga ham katta e'tibor qaratilyapti. Sarvinoz Safarova aqlini taniganidan qo'liga igna tutgan. 2 yildirki u mustaqil ravishda hunarmandlik to'garagi tashkil etib, mahalla qizlariga kashtachilik sirlarini o'rgatib kelmoqda. Karantin paytida daromad bo'lyapti, ularga ham yordam bo'lyapti. Ko'proq bizga hozir mana bunaqa to'nlar, ayollar kiyadigan, erkaklar kiyadigan to'nlar bor, kostyumchalar bor, mana bunaqa do'ppilarimiz ham bor, shunaqalar narsalar tikib qizlarga ham o'rgatib kelyapman. Nargiza Po'latova 15 yildirki tikuvchilik bilan shug'ullanadi. Bugun u mahalla yoshlariga o'z hunarini o'rgatayotganidan mamnun. Karantin davrida o'zim mustaqil oddiy ko'raklarni tikishni o'rgandim va oilamga daromadiga yordam berayotganimdan juda xursandman. Nurota marmarlari shu paytgacha nafaqat yurtimizdagi, hatto ko'plab boshqa davlatlardagi qator tarixiy obidalar va asori atiqalarini ham bezagan. Bugun Nurotada mazkur qimmatbaho toshga ishlov berish bilan shug'ullanayotgan yoshlar ko'pchilikni tashkil etadi. Farklik Zafarbek xususiy firmasida ayni paytda 10 nafar yoshlar mehnat qilmoqda. Yoshlarni ish bilan ta'minlayapmiz. Hozir yana 5 kishini oldik ishga, yangi ishchilar. Xudo xolasa yana rejalarimiz ko'p. Hozir eksport mana Qozog'istonga beramiz. Shu 2-3 kun orasida chiqaramiz eksportga. Hamisha tashabbuskor, serg'ayrat yoshlar bugungi pandemiya davrida ham aholining og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilishga, kam ta'minlangan ehtiyojmand insonlarga madadkor bo'lishga bel bog'lashgan. Nasiba Fayziyeva ana shunday ko'ngil yoshlardan biri. Pandemiya davrida o'z xalqimizga yelkadosh bo'lib madadkor bo'layotganimizdan juda ham xursandmiz. Yoshlar bandligini ta'minlash, ularga kasb hunar o'rgatish, bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish nafaqat moddiy, balki ma'naviy jihatdan ham muhim ahamiyatga molik. Zero halol mehnat bilan shug'ullanish, biror kasbkorning etagidan tutish inson kamolatida asosiy mezon hisoblanadi.